Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. İnşallah ötken sefer hulklar hakkında gepleşetken edik. Huda halese bugün yine şu çırali hulklardı. Aqidamizga va ibodatimizga aloqasi bor yerlari haqida gaplashamiz. Chiroyli xulqni fazilatlari haqida gaplashdik. Chiroyli xulq shu dunyoda ham o'zimizga eng kerakli narsa va oxiratda ham eng kerakli narsa, hatto jannatga kirishligimizga ham sabab bo'lar ekan. Tarozida eng og'ir bo'lib, hasanatlarimizni eng og'ir holatga keltirib turgan va jannatga kirgan paytimizda ham darajatlarimiz yuqori ko'tarilishligiga sabab bo'layotgan narsa shu chiroyli xulq ekanligini payg'ambar alayhi salom ko'p sahobalarga qilayotgan vasiyatlarida shu chiroyli xulq bilan ziynatlanishlikni ko'p vasiyatini qilib nasihat qilganliklari haqida bir og'iz to'xtab o'tdik. Endi inshaalloh bugun bu xulqni aqidamizga, ya'ni iymonimizga va ibodat va qilayotgan amallarimizga ham aloqasi borligi, hatto iymonimizga ham ta'siri bor ekan bu narsani. Aqida bilan juda ham chambarchas bog'liq deydi muallif chiroyli xulqni. Demak, aqidamizni samarasiga, amallariga juda ham chambarchas bog'liq. Xulqimiz qanchalik zo'r bo'lgan sari iymonimiz quvvatlanishligi sabab bo'laveradi. Xulqimiz qanchalik yomon bo'lgan sari iymonimiz zaiflashligi sabab bo'laverar ekan. Hatto munofiqlik, kofirlik masalasi ham aqida masalasiga kiradi. Bir odamni biz kofir deyishligi haqqimiz yo'q. To'g'ri, u odam kofirlik alomati bo'lmaguncha u odamning ustida. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, agar kim birovni kofir desa, u odam kofir bo'lmasa, kofir degan so'zi o'ziga qaytadi dedilar. Shuning uchun eng xatarli mavzulardan biri birovni kofir deyishlik, birovni mushrik yoki birovni munofiq deyishlik. Bu aqidaga tegishli narsa bo'lganligi uchun bu narsada ehtiyot bo'lishlik kerak. Lekin shuni qaranglarki, shu chiroyli axloq, ya'ni xulq, yomon yaxshi bo'lishligi mu'minni munofiqdan, mu'minni kofirdan ajratadigan narsa bo'ladi. Bu aqidaga xulqni bog'liq ekanligini bir belgisi. Alloh subhanahu va taolo Muddassir surasida, mana ko'pchilik biladi, jannat ahli dozahiylardan so'rab ularga bir savollarni berar ekan jannatda. Demak, bundan masala shunday bo'ladiki, jannatiylar dozahiylar bilan gaplashib olar ekan. Qiyomat kuni shunaqangi mumkin ekan bir-biri bilan aloqa qilishligi. Shunda Alloh taolo aytayaptiki, "Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin va lam nakun nut'imul miskin va kunna nakhudu ma'al kha'izin va kunna nukazzibu biyawmiddin" oyatida dozahiylardan jannatiylar so'radi. Sizlarni saqarga, bu dozahga tushirib qo'yishlikka sabab bo'lgan narsa nima? Deb jannatiylar dozahiylardan so'rasa, dozahiylar javobida biz namoz o'quvchilardan bo'lmagan edik. Shu katta dalil. Agar namoz o'qimasa, ashu odam do'zaxga kiradi deganiga bitta dalil bu Qur'onda oyat. Valam nakunut imul muskin. Beva bechora kambag'al odamlarni ovqatlantirishlikka harakat qilmagan edik. Va kunna nakhudu ma'al kha'izin. Kha'izin deb bemani bo'lmagan gaplardagi shug'ib ketgan odamlar bilan shug'ib ketgan edik. Ya'ni atrofimizdagi kofir munofiq odamlar dinimizga har xil ta'na toshlarni otayotganda, payg'ambar alayhisalomni yolg'on deyotganda, islom dinini yolg'on desa, shularga qo'shilib biz ham shularda yolg'on deb ketavergan ekanmiz. Va kunna nukazzibu biyawmiddin. Shularda orqasidan biz oxirat kunini, qiyomat kunini Alloh taolo hammalarimizni qilgan hisoblarimiz bilan o'lchab jazo mukofotini beradigan kunni ham yolg'onga chiqargan ekanmiz. Sabablari shu ekan. Alloh taolo Qur'onda shu to'rt sababni: namoz o'qimaganini, kambag'allarga qaramaganini, bema'ni gaplar orqasidan dalilsiz ergashib ketganligini va qiyomat kunini yolg'onga chiqarganligini. Shular xulq, shularda deb mana aqidasi buzuqlar qatorida, iymoni yo'qlar qatorida. Oxirat kunini yolg'on deyishlik bu iymoni yo'q kofir deyishi. Chunki oxirat kuniga iymon keltirishlik iymonning bitta usullaridan bittasi. Buni bittasini, usullarini
Mana 7 ustuni bor deymiz, ba'zi masalalarda 6 ustuni bor deylar. Shulardan birontasini inkor qilgan odam, u odam kofir, u odam mu'min emas. Oxirat kuni bu ustunlarning eng kattasidan bittasi. Oxiratni yolg'on deganlar bilan billa turibdi, xulqi buzuq odamlar deyilyapti Qur'on oyatida. Yana bu xulqi yomon inson oxiratni yolg'on degan, jazo kunini, qiyomat kunini yolg'on degan, Alloh taoloni kofir deganlar bilan birga bo'ladi deydi. Shularga Alloh taolo o'xshatdi mana hammamiz namozlarimizda deyarli har kuni o'qiydigan suramizda Aro'aytallazi yukazzibu biddin fadalikallazi yad'ul yatim va la yahuddu ala ta'amil miskin. Alloh taolo shu surada ey Muhammad alayhissalom qiyomat jazo kunini yolg'on degan kimsani ko'rdingizmi? Al fadalikallazi yad'ul yatim. Qaraylar, yolg'on degan ya'ni kofir odam Alloh taolo shu odam deydi fadalikallazi yad'ul yatim yetimlarga yomon qo'pol muomalada bo'ladi. Yomon xulq وَلَا يَخُضُوا عَلَى تُعَامِ الْمِسْكِينَ Beva beçara kembeğen muhtaç adamlarga başkalarını şularga karab koyuylar deb undama genedi. Şuna kengi insanlara kıyamatı yalgan degen adamga okşaydı deb Allah Ta'ala karay. Bu yem hulk. Adamlarını içi de yakşı muamele bilen bu megen. Misal verdi Allah Ta'ala bir üçüncü adam hakkı diye bir yaptı deydi şu ayette. Yani undadı degenden demek bitti adam var ki kembeğal beçarayla bitti adam. Boylar bitti adam. Ortadaki bitti adamla Allah Ta'ala yamanla yaptı deydi. Bu adam bulardı undama geldiği için. Ortadaki adam boylar bilen hem kembeğallar bilen alakası var. Adatta boylar kembeğallar bilen alaka bu muydu? Öte boy öte kembeğal bilen. Ya ki kembeğallarını boylar bilen alakası bu muydu? Lekin orta hollar bilen boylarının hem alakası var. Orta hollar bilen kembeğallarının hem alakası var. İşi şular bilen putkarlık için şuna kıyken indi hayat. Shuning uchun shu o'rtadagi ikkovida ham aloqasi bor. Ikkala odamni ham taniydigan inson boylarga bu topayotganlarda mana kambag'allarning haqqi bor demaguncha bu odam ham xuddi oxirat kunini yolg'on deyotgan kofirni misoli deydi Alloh taolo. Bu oyatda yana bir ma'nosi o'zi ham kambag'allarga beva bechoralarga yaxshilik qilmagan xuddi kofirni misoli dedi. Qaranglar. Oxirat kunini inkor qilib turgan kofir, ya'ni aqidani buzib turgan odamga xulqi buzuq odam tenglashilyapti. Muomalada buzuqlik, yetimlarga yomon muomala qilishlik bu ham xulqi buzuqligi. Alladinahum an fawailul lil musallin alladinahum an salatihim sahun. Ya'ni Alloh taolo namozlarida unutadigan, ya'ni namozda vaqtlarini kechiktiradigan deb tafsir qilingan shu oyatlar bir tafsir ma'nolari. Namozlarda unutib qo'ygan vaqtlari bilan e'tiborsiz kechiktirayotgan odamlar namoz o'qisa ham bularga namoz solib bo'lsa ham bularga Allohni vayli bo'lsin va qilayotgan ishlarida riyo qilayotgan bo'lsa ham bu namoz sollarga ham Alloh taoloni vayli bo'lsin. Qilayotgan ishlarini o'zi Alloh uchun emas, palonchi ko'rsinga qilayotgan odamlarga ham va yamnaunal ma'un ma'un deb qozon, tovoq, kapkir, qoshiq, yina, tuzga o'xshagan bir qo'shniga zarurat bo'lib qolib. Bir qo'shni oldiga kirib, shunaqangi narsangizni berib turing dedi endi. Bitta tuz misol. Endi zarur bo'lib qoldi, uyda yo'q, magazinlar yopildi. Endi majburlikdan chiqadigan narsalarni shuna deydi. Yo bo'lmasam bittasi hashar qilyapti, ketmon kerak, yo lopatki kerak. Bozorga borib olishni hojat yo'q, o'zida ikkita edi, ya'ni hasharchilar ko'payib qoldi. Shunga o'xshagan misollarni har xilini keltirsa bo'ladi. Ma'un deb shunaqangi qo'shni so'rab turganda beradigan mayda judalarda aytadi deydi. Shu ma'unni bemayman deydigan odam namozxon bo'lsa ham Allohni vayli bo'lsin deydi shu yerda mana shu oyatda. Bular nimalar? Xulqi buzuqliklar. Xulqi yomonligidan qo'shni bilan aloqasi buzuq, xulqi yomonligidan riyokor, xulqi yomonligidan yana boshqa narsa. Alloh taolo aqidadagi masalalarni inkor qilib turgan kofir bo'lib turgan narsalarni xulqi buzuqliklarga tenglashtiryapti. Yo Alloh subhanahu taoloning yana bir oyati riyoga tenglashtiryapti. Riyo ham aqidani buzadigan narsa. Riyokorni qilayotgan amal oxiratda hech narsa yo'q degani. Alloh taolo Qur'on oyatida Baqara surasida ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ey mu'minlar, qilayotgan sadaqa ihsoninglarni
azor va minnat bilan botir qilib yo'q qovarmanglar deydi Alloh taolo. Shuna deb boshlayapti. Qaranglar, bir odam yaxshilik qildi, ehson qildi, sadaqa qildi birovga-yu, lekin orqasidan minnati bor. Men shuni bermaganimda bunaqa bo'lmasding deyapti. Shu minnatni ayni o'zi ham azor. Shu gap azor deydi. Senga manaqa berdim, shuna bo'lding. Azor. Yaxshiligini yuvardi deyapti. Minnati bilan minnat va orqasidan shunaqangi azor gaplari bilan qiyan yaxshiligini yuvardi. Ey mu'minlar, sizlar shunaqa odamga o'xshamanglar. Bular xuddi Allohga oxirat kuniga iymon keltirmagan va odamlar ko'rsin deb riyoga amal qilganlar bilan bir xil dedi Alloh taolo. Qaranglar. Ehson qildi, orqasidan azor yetkizdi, xulqi buzg'ulik. Alloh taolo kimga o'xshatyapti? Riyo qilgan, Alloh oxiratga iymon keltirmagan odamga o'xshatyapti. Aqidaga tegishli yeri yana xulqda. Yana payg'ambar alayhisalom iymonni qalbdan ketib qolishligiga va ketib qolgan iymonning o'rniga munofiqlik ko'chati ko'chirilib qolishligiga sabab bo'lib, to'rtta narsa munofiqning xislatlari degan hadisida ham to'ralasi ham shu xulqi buzuqlikda bir sifati bo'ldi. Payg'ambar sallam to'rtta narsa bor. Kimda shu to'rt narsa, to'rt xislat topilsa, bu xolis munofiq ekan. To u xislatini tashlab yormaguncha munofiqlikdan bir xislati u ichida turgan bo'ladi dedi. To'ralasi bo'lsa xolis munofiq ekan. To'ralasidan bittasi bo'lsa tashlab yormaguncha munofiqni bir xislatini ko'tarib yuribdi. Munofiqqa yaqinligi bor ekan dedilar. Iza tumina xona va iza haddasa kadiba va iza ahada g'adara va iza xosama fajara. Payg'ambar sallam omonatga xiyonat qiladi. Xulqi buzuqlik. Yolg'on gapiradi, xulqi buzuqlik. Ahdi paymon, ahdiga va'dasiga vafo qilmaydi, xulqi buzuqlik. Agar birov bilan bir masalada tortishib ketsa, fujur fisq tortishuvini janjalga aylantirib yuboradi. Eng xulqi buzuqlik. Payg'ambar sallam qara, iymon masalasini shunaqangi xulqi buzuqlikni iymon masalasiga tenglashtirib qo'yibdi. Aqidaga bog'liq yara yana. Yana payg'ambar sallam boshqa hadislarda shu munofiqlikni 3ta alomati dedi. Uchalasi ham xuddi shu narsa. Yana xulqi buzuqlik. Demak, aqida masalalarimizga ham tegishli yeri bor ekan deb shuncha mana dalil keltirildi. Endi ibodat masalalaridachi. Ibodat masalalarida ham xulqimiz shunaqangi chambarchas bir ochiq ko'rinishdagi bog'liqki, bu aqidani ham sodda holatda ko'rib tushunsa bo'ladi bu narsani. Juda ham aloqasi qattiq. Bironta qilayotgan ibodatimiz yo'qki, albatta shu ibodatimizda chiroyli xulq talab qiladigan yeri bor. Xulqimiz, muomalamiz chiroyli bo'lishligini albatta har qanaqangi ibodatimiz talab qiladi. Hatto shu qilayotgan ibodatlarimiz o'zimizni boshimiz ustida ila qolmasdan osmonga Alloh taolaning oldiga ko'tarishlikka ham sabab bo'ladigan narsa ham shu chiroyli xulq bilan ado etilgan ibodatlar bo'ladi. Demak, osmonga ko'tarishlikka ham sabab bo'lishligi shu xulqni chiroyli bo'lishligi deydi. Misol namozni qaraylik. Namoz Alloh mukammal bo'lishligi uchun, Alloh taolaning oldida qabul bo'lishligi uchun insonda ichi bilan tashi billa bo'lishligi kerak. Ichida qanchalik xushu huzu bo'lsin, tashida ado etayotgan narsasi shuni bildirib tursin, namozi maqbul. Ali radhiyallohu anhu aytgan ekan, sizlar namoz qilayotgan ibodatingizni ado etishlik emas, shu gapga e'tibor berib shu gapni yodlab olganimiz yaxshi. Qilayotgan ibodatingizni ado etishlik emas, uni Alloh taolada qabul bo'lishiga harakat qilinglar degan ekan. Shuni o'ylanib mag'zini chaqib ko'ringlar. Namoz o'qiymiz, vinasa qilib qo'limizni ko'tarib olamiz. Shu qo'limizni bayladigan ketdi xayol, bozorga ketdi, boshqa yerdamiz. Namozni necha rakat o'qiganimizni, nima sura o'qiganimizni, qanday holatda rukuni, sajdani qancha qilganimizni, attahiyotda o'tirganimizni ham bilmay qolamiz. Sajda sahvlar nimaga? Shu adashganligimizda, xayolimiz boshqa yerga ketayotganligida. Bu namoz Allohning oldida maqbul bo'ladigan namoz emas o'zi asli. Namoz mukammal, Allohning oldida maqbul bo'lishligi uchun namozi namozxonga yordam beruvchi, namozi namozxonni ko'p yomonliklardan, ayniqsa yomon xulqliklardan, yomon xulqlardan qaytaruvchi bo'lishligi uchun ham namoz o'qiyotgan namozi xushu huzu ichidagi tashi bilan bir xil bo'lgan holatda bo'lishligi kerak edi. Yomon xulqlardan namoz qaytaradi, yomonliklardan qaytaradi. Alloh taolo Qur'onda innas solata tanha anil fahsha'i val munkar,
namoz sizlarni fohisha, yomon, bemani, munkar ishlardan qaytaradi dedi. Shuni ikkita xil tarafi bor. Demak, namozimiz yomon ishlardan bizni qaytarmayapti. Namoz o'qiyapmiz-ku, bemani ishlarni hali ham qilyapmiz. Hozirgi quyidagi oyatda ham namoz o'qiyapmiz-ku, xulqimiz buzuq. Namozimiz Alloh taolo qabul qilsin. Bu namoz namoz emas ekan degani. Namoz yomonliklardan Alloh taolo tili bilan qaytaradi deb turibdimi? Demek qaytarmasa namoz namoz emas. Namozimiz komil bo'lmayotganligi. Shunaqangi xulqi chiroyli bo'lishlikni talab qiladiki, hatto namozimizni oldidan ham, orqasida ham ado qilayotganimizda ham, qilib bo'lganimizda ham chiroyli xulq bo'lishlikni talab qilar ekan. Namoz ibodatlarning eng yuksagi har tarafda, hatto mana jamoat namozlarida qarang. Ayniqsa mana juma namozlarida. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: Juma namoziga kirgan paytingizlarda birodaringizlarning yelkalarini turtib-turtib safda oldiga o'tishlikka harakat qilmanglar. O'qigan namozingizlar namoz emas. Baland ovoz bilan baqir-chaqir qilmanglar, birolarga azor bermanglar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarda hammasida yomon xulqdan qaytaryapti. Yomon xulqli kirdi, ro'paraga ketyapti endi birolarni itarib olib. Hatto gapiryapti bir odam namozga kelgan paytida, xutba bo'layotgan paytida gapirsa uni namozi namoz emas. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislari. Uni gapi sen jim tur deb birovni qaytargan bo'lsa ham dedi, qaraydi. O'zi yaxshilik uchun birovni qaytaryapti, to'xta, o eshitaylik deb mana odam gapirib qo'yganiga buni ham namozi namoz emas dedi Payg'ambar rasululloh. Endi ona bemani gap bilan gapirayotganlarni endi Xudo biladi nima bo'layotganligini. Bu ham xulqi buzuqlik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarida la yajhar ba'dukum ala ba'z fatu'zul mu'minin. Ovozingizni baland qilib bir-biringizga baqirmanglar. Mu'minlarga azor berasizlar atrofingizlarga. Xulqni qaranglar, qanchalik talab qilishligi. Ko'chadan uydan chiqib kelayotgan paytingizda chiroyli tahorat qilib, kiyimlarga, tozaligiga, xushbo'yligiga e'tibor berishlik xulq. Men bemani hidim bilan atrofdagilarga azor berib qo'ymay deyapti. O'zini tozaligi, kiyimlari, gaplari chiroyli bo'lishligi, qilayotgan ishlari muloyim bo'lishligi, butun atrofidagi hamma odamni his qilishligi, oldidagi, orqasidagi, yonboshdagilarga ham e'tibor berishligi, ovozini baland ko'tarmasligi, chiroyli muomala, salom bilan xulqi bu. Qaranglar, bitta namozga, juma namozi ayniqsa shu kelayotganimizda juma namozimizni oldi ham, orqasi ham, namozni o'zini o'rtasi ham xulqni talab qilyapti. Ibodatlarga aloqasi bo'lishligi. Namoz haqida qancha gapirsa bo'ladi. Zakot. Alloh taolo zakotni nimaga farz qildi? Birinchidan, zakot beruvchining gunohlarini Alloh taolo yuvib tozalashligi uchun. Ikkinchidan, kambag'allikni his qilishligi uchun, kambag'allarni tushunishligi uchun, muhtoj, beva, bechoralarga yordam berishligi uchun, jamiyatni xursandchiligiyu qayg'usi, qiyinchiligiyu yengilligida billa bo'lishligi uchun, boy bo'lsa ham, boymi? Bu boyga yana ham ko'proq bir og'irlik tushadi. Jamiyat ichida bir xafachilik yoki biron bir musibat bo'ladigan bo'lsa, boyga qattiqroq bo'ladi kambag'aldan ko'ra. Shu jamiyat bilan chambarchasligini ko'rsatishlik uchun ham Alloh taolo zakotni farz qildi deydi. Payg'ambar sollallohu ularni mollaridan sadaqa zakotlarini oling, poklansin ular. Poklang, ularni haqqiy duo qiling deydi Alloh taolo Qur'onda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga. Zakot ham shu narsa qaraylar, xulq chiroyligini talab qilyapti. Roza ro'zani juda chiroyli qilib, chiroyli xulq kerakligini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam juda chiroyli tushuntirdilar. Alloh taolo ro'zani oldinchilarga buyurgandek sizlarga ham buyurdik dedi. Ro'zani ichida juda ham ko'p chiroyli xalq, chiroyli xulqlarda juda ko'pi bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sizlar ro'za tutmoqchi bo'lsanglar, tilinglarni, qo'linglarni azordan tiyishinglar kerak. Butun a'zoilarni atrofingizdagi insonlar va boshqa maxluqotlarga azor berishingizdan to'xtatishingiz kerak. Roza deganda faqat qorinni yoki jinsiy aloqadan o'zimizni tiyishlik emas, balki butun hamma a'zoimizni roza tutturishlik, boshqa azorlardan tiyishlik dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir hadislarida agar sizlar birontalar roza tutsanglar, idza kana yawmu sawmin ahadukum fala yarfas. O odam roza tutayotgan odam so'kinmasin, yarfas bemani gaplarni, har xil gaplarni, so'kinishlarni gapirmasin. Vala yasxob, baqir chaqirlarni qilmasin, shovqin suronlarni qilmasin. Fa in sabbahu ahad
او قاتله فليقل اني سائم اگر اونو برا سوکسه یاکی اون بلن برا تارتشب ترچب بر اروشه دیگن باسه او من روزه دارمن دیسن یعنی بر حدیثلرده 2-3 متله من روزه دارمن دیب قویسن تارتشمسن خلق پیغمبر اسلام یعنی بر حدیثلرده من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه فأنا سلام ما شرده خلقنا أي شراء لكن شنو كان جروز هذا شنو ترد كم تلدي بيمان جبلر ده ترق مسا يالغان قول الزور ده يعني يالغان جبلر فسق فجورلر سكنشلر شنو عشان جبلر ده ترق مسا والعمل به شو يالغان عملنا خمسة يومان بيمان عملر ده ترق مسا فَلَيْسَ لِلَّهِ حَجَةٌ فِي اَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ Taamını, yeyişliğini terkılıp, şarabını, içliğini terkılıp, kornu o çankab yürüyüşlüğünden Allah Ta'ala ki buna kengi rozasının haceti yok. Kareli, günümüzü kıyınalıp, o çankab yüremizi, lakin ağzımız, kolumuz azarda tursa, Allah ki bu rozanı kereği yok dedi Peygamber Aleyhisselam. Çırali hulk. İbadetlerimizdeki en asosiy ustunlarımızdaki xulqni talab qilishlik yerlari yoki haj. Haj eng shunaqangi xulq talab qiladigan narsa. Alloh taoloning o'zi faman farada fihinnal hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kim o'ziga farzni hajni farz qilgan bo'lsa, ya'ni haj qilaman deb niyat qildi. Imkoni bor. Shu odam endi hajga ketyapti. Fala rafas Rafas'ta bitti manası şu ağzıdan yapıradığın yaman sözler. Sökünüş buladı mı başkanırsa mı? Yani bitti manası cima manası. Ayalı yakınlığı kimiydi? Sökünüp bir emene yapılardı yapır mıydı? Vela fusuk. Fasıkdı işini kimiydi? Amelleri deyem yamanlığını terkiledi. Vela cidale tartışu cancellerge koşulmuydu? Şulardı kılıç gerek ki farz, hacdi özgü farz kıvagen basın. Vela cidale fil hac. Endi kim hacdi kıldıyu, hacdan günahları halı, günahlardan pakilengen halatta kayıtmahliyini hâle yaptı. Demek kıladı. O adam bütün yaman hısletlerden, yaman hulklardan hâli buluşluyu kere. Keyin günahları keçirildi buladı deyin. Peygamber Aleyhisselam hadisleri de, Men hacca felem yerfas velem yasfuk, raca'a keyevmin veledet hummuh. Kareli, en kereli. Hadislerden Peygamber Aleyhisselam aytılar ki kim hac kıyan bosa, tilini yamanlilerden tiyan bosa, fiillerini yamanlilerden kaytken bosa, demek o adam huddi enesi tukkan paytada begünah halatta bogendek kaytada dediler. Peygamber Aleyhisselam'ın hadisleri. Yamanliden tiyilse hacı da bu oldu. O adamın hiç kanı kanı günahı yok. Anası kanı tuksa kanı günahsızlık. Huddi şunday halatta boladı. Şu düşüncelerden hem haç payeti de şuna kanki bana şu hulktu buzuğuligiye tegişliği, hulkı tegişliği bugün narsaligileri için kim hacge varsa tavaf kılıyken hacın en küçülü amallarından biri. Kâbetullah'ını tavaf kılıyken payeti. Kâbe'ni hacdan başka yerde mümkünmez tavaf kılıçlik. Bitti özü Kâbe. Şunu tavaf kılıyken ileride Hacerul Asvet'te kora taştı öp allaysaylar öpüyle Peygamber Aleyhisselam'da sünnetleri. Rasulullah'tan kalan sünnet. Öp olmayan adam üşep koysun. Üş olmayan adam işara koysun bu oldu. On kolu bulan şu işara kıladı bu oldu. Şimdi o adam şu öpemeneken, üşeymeneken deyip başkalarına azar verip, azar haram idi. Hulku buzukluğu kılıp başkalarına azar verip şu taşlı öpemen deyip kirmesin. Hacda amelleri. Karayla kançala. Kançalar ibadetlerimizi hemesi. Bütün başka yerinde bu asası ibadetler hakkında yapırıldı. Başka ibadetlerimizi hemesi diyem her yerde hulk, çırali hulk talep kılınır. Akidemiz diyem, ibadetimiz diyem hatta. Çırali hulk demene başka meselelerde. Kalpte yumuşak buluşluğu, kalplerimizi toza buluşluğu ve keng buluşluğu sebep oluyken hem çırali hulk. Peygamber aleyhisselam Ebu Darda'dan kılınca rivayetlerde Resulullah ettiler ki kalbini yumuşak buluşluğunu ve öz hacetlerine yetişliğini hâleysen mi, yaş göresen mi? Dediler Peygamber Aleyhisselam. Onda yetimge rahim kıl, onu başını sile ve özün yiyekken tamamıyla onu giyen bir. Şunda kalbin yumuşaydı ve hacetlerine yetesen dedi. Hadis, çırali hulk buluşluğu kareyle.
Yetimga muomala qilishlik chiroyli xulq. Hojatlaringga yetasan, qalbing yumshaydi shu chiroyli xulqni orqasidan. Yana shu chiroyli xulq dinimizni asosiy narsalariki, ba'zi olimlar hatto hamma narsasini asosi, fundamenti betoni bo'lgandek, chiroyli xulq shu narsa dedi. Islomda asosi betoni bo'ladi dedi. Chiroyli xulqning ta'siridan boshqalarda ham islomga kirishligi shu tariximizda keyin kuzatilgan bu narsa. Hatto mana payg'ambar alayhisalomning davrida Rasululloh Abu Jahl bilan birga kelib qolsa, Alloh shu odamni dinga kirgiz, islomga kirgiz deb haqlariga duo qilardi ekan, biron marta yomon xulqini ko'rsatmagan ekan. U Abu Jahl payg'ambar sallamga azor yetkazib turgan bo'lsa ham, biron marta Rasulullohni ko'rgan paytda yaxshi gapirmagan ekan. Osmondan xabar keldimi deb ustidan kulardi ekan. Payg'ambar sallam yomon xulq bilan muomala qilmasdi ekan, qarang. Shuni ta'siri, shu Abu Jahlga payg'ambar sallamni qilayotgan ta'siridan boshqalar ta'sirlanib ketdi. Sen necha qancha sahobalar payg'ambar alayhissalom va sahobalarni chiroyli xulqidan ta'sirlanib dinga kirib ketdi. Bu juda ko'p holatlar bo'ldi. Hatto Najoshiyning oldiga borgan sahobiylar, boshqa kofirlar bilan bu muomala qilayotgan sahobalar, bularning xulqini ko'rib turib, uzoqdagi tarixga qaytmaylik, yaqinroq tariximizda. Mana eng hozir islomiy pokiza davlatlar deb hisoblanayotgan Malayziya, Indoneziya deymizmi, shu yerdagi islomga kirishligini sababini tariximizda aytiladiki, musulmon savdogarlar borgan, chiroyli xulqini ko'rsatgan, bo'l, boshqa narsa ko'rsatmagan. Ular bilan muomala qilsa, chiroyli xulq bilan muomala qilganiga, nimaga sizlar bunaqa muomala qilyapsizlar? Nima sizlarni majbur qilyapti? Bizning dinimiz shu narsani o'rgatadi. Butun yer yuzidagi musulmon bo'lmagan odamlarni islomga kirishligi ham sabab musulmonlardagi chiroyli xulq bo'lgan ekan. Shuning uchun ham bekarga aytilmagan. Sen ming martalab gapir, lekin bitta chiroyli xulq bilan muomala qil, da'vat ming gapirganingdan ko'ra da'vating kuchliroq bo'ladi degan ekan. Qilayotgan amalimizni chiroyligini ko'rsatib qo'yaylik. Qanchalar chiroyli gapiraylik, lekin amalimizga qarab turib hisob qilinadi. Boshqa odam ham bunday qarab turib, bu aytayotgan gapi to'g'ri ekan deydi. Qilayotgan ishimizga qarab bo'ladi. Amalimiz buzuq o'zi. Uyimizdagi farzandlarni tarbiyasida ham qanchalar chiroyli gapiraylik, qilayotgan ishimiz gapimizni teskarisi bo'layotgan bo'lsa, u da'vatlarimiz bekor. Hamma gapimiz bekor puch bo'larar ekan. Shuning uchun chiroyli xulq aqidamizda ham, muomalamizda ham, ibodatimizda ham bo'lishligini bekarga aytilmagan ekan. Payg'ambar alayhissalom va Qur'on oyatlarida Alloh taoloning o'zi chiroyli xulq bilan bezanishligimiz, ziynatlashligimizga shunday targ'ibotlarni qilgan ekan. Inshaalloh xudo xolasa yana safar shu chiroyli xulqlar haqida yana gaplashib o'tamiz.